Assalomu alaykum kanalimizning qadrli obunachilari va tasodifiy tomoshabinlar. Muhammad Sodiq Homidov kanaliga xush kelibsiz. Siz Word dasturini mukammal o'rganishingiz uchun kanalimizga qisqa-qisqa videolarni joylab boramiz. Bugungi video roligimizda ushbu listni yonchasiga yotkizishni o'rganamiz. Buning uchun albatta maket bo'limiga kiramiz. Bu yerdan orientatsiyaga kirib turib, albom nayaga qo'ysangiz list qiyshayadi. Yani kinijnayaga qo'ysangiz list tikka holatida turadi. Shu yerda xohlagandek qilib yuzingizga mos qilib foydalansangiz bo'ladi. Agar video roligimizdan foyda topgan bo'lsangiz, hozirroq like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Bundan da qiziqarli, foydali video roliklar hali oldinda.